Salom, do'stlar. Bugungi videoda plyajga boramiz sizlar bilan 98. Men ham ketdik plyajga. Ha, biz ovqatlanib olishimiz kerak. Ammo o'zimni ovqat bo'lishi kerak. Ha, вот. O'zimda dada steyk bor, har doimgidek. Ketdik. Hozir. Eshik yopildi. Kecha kuni вот taksi olgan, taksi boshida zakaz qilganman. Va bunaqa mashina ham zakaz qildim, keldi hammasi. И politsiya mashina ham zakaz qilganman. Вот. Politsiya mashinamni bu yoqqa qo'yib qo'ydim. То, что как будто kimdir kelganday qildim. Ketdik endi. Заводской bo'lsam zakaz qilgan bu yerga qo'yib qo'ydim. Ketdik bu yerga plyajga. Bugun dam olishimiz endi. Всё, bo'ldi. Ketdi biza. Kim to'sdi? Do'stlar, buni sizlar ham eshitdinglarmi? Ha, mayli, e'tibor bermaymiz. Да? Ha, bu yonimdagi gapirgan bu ukam. Albatta e'tibor bermanglar. Tepaga chiqamiz. Вот. Ha, вот plyajni topdik. Plyajga chiqamiz hozir. Ha, plyajni topolmayapman. Ha, kecha kuni bu plyajga ham yangi narsalar olib kelishdi. Вот ko'rsataman. Agar turgan bo'lsa, kecha kuni olishimiz mumkin desadi. Ha, olishmabdi. Bu yerda turibdi-ekan hamma narsasi. Kecha olib kelingan narsalar. Вот. Ko'proq narsalar olib kelishdi. Вот. Давайте ular. Опа. Опа. Давайте suvda suzamiz bir pas. Давайте, давайте, do'stlar. Voy, bu yerni kim qurdi? Ha, давайте bu yerdan tushamiz. Давайте, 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 давайте. Agar tushsam o'zi ham o'laman-da. Ha, bu yerda narvon bor ekan-ku. Ha, bu yerga kirsa bo'lar ekan. Вот. Ha, bu yerga kuni chiqqanimda ko'rmagandim. Kecha kuni keldim, lekin bu joyni ko'rmabman. Bekor tushdimmi deyman. Ha, va всё. Chiqyapmiz, chiqyapmiz. Давайте, do'stlar. Давайте suzamiz endi. Давайте sizlar подписчик lar uchun kalla tashlab beraman. Ketdik, давайте. Albatta hamma sizlar uchun kalla tashlayman. Wow. Wow, maza qildim do'stlar. Kun ham kech bo'lib qoldi. Albatta ketdik, bo'ldi biz. Maza qildim. Albatta biza nima qilamiz do'stlar? Bunaqasi ketmaymiz. Chiqmaymiz albatta ko'chaga. Biz bunaqasi boramiz. Bunaqasi borib tushamiz pastga. Вот mashinamiz ham turibdi ekan. Albatta ular bizniki. Давайте. Hoppa. Ay, oyog'im bekor sakradimmi deyman do'stlar. Ha, mayli endi sizlar uchun подписчик lar. Давайте burilamiz. Gazini bosamiz endi. Qizig'i yo'q, balki hech kim yo'q. Qayoqqa yurardim do'stlar? Men nima qilyapman o'zi? Oho, do'stlar, nima qilib tashladim? Nima qilib tashladim, ha? Nimalar qilib tashladim? Ha, вот. Сдача turibdi ekan. Qonun ham jicha ochiq qoldi. Давайте steyk yeb olamiz. Ketdik. Всё, eshik ochildi. Opamiz kelishi ham ketdi. To'dilar. Sizlarga divanimni ko'rsatmadimku, to'g'rimi, do'stlar? Вот. Mani yangi divanim, yaqinroq qoldim albatta. Ha, ertaga mana bu yerlarga ham javon заказ qilishim kerak. Hozir sizlar bilan birga javon заказ qilamiz. Bu stulda olamiz, chunki bu o'ynaydigan игровой stolim bu meni. Bu yerga qo'yib qo'yamiz и tepaga chiqib qoldik. Вот, все. Endi buni olamiz. Buni o'tiramiz. Voy, nima oldim? Ha, mayli. Hozir, do'stlar. Hop, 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 hop. Bu har doim shunaqa bo'lyapti o'zi. Bo'ldi. Bo'ldi, do'stlar. Biz tugatdik. Ertaga ertaman kelarkan narsamizni. Hozir posilka keldimikan? Ha, mayli, bir pas o'ynab o'tiraylik. Albatta, do'stlar, buni alishtirib qo'yamiz, chunki мышка ni olamiz. Мышка ni olamiz. Bu yerga qo'yamiz. Buni olamiz. Ha, все, bo'ldi. Klavishni boshiga qo'ymasak bo'lmaydi ekan. Все, do'stlar. Biz mana shu yerda telefon o'ynab o'tirib turaylik. Do'stlar, man telefon o'ynab o'tirganimda уже quyosh ham botib, kech ham kiryapti. Вот. А bizga точно telefon qilishdiki, biza уже posilkamiz kelib. То, что bizga aytishdi, уже posilkalar bor dedi. Telefon qilishdi. Aka, olib chiqib keting deb. Bo'ldi, biz ketdik, tushamiz. Ay, oyog'im yana urib oldim. Posilka уже kelib bo'lgandi. Bugun sizlar bilan javonni qo'yib bo'lib, biza sizlar bilan xayrlashamiz. Вот turibdi ekan. Уже kelib bo'pti. Mashinam ham turibdi, hamma yoq turibdi. Bo'ldi, ketdik tepaga. Bu ko'rsatganimdek yana oldindan chiqib. Bu yerga men sandiqlar заказ qildim. Albatta. Hop. Hop. Ishlarni ochib olamiz. Bo'ldi, biz qo'yib bo'ldik. Hozir, do'stlar. Ну все. Xayr sizlarga, do'stlar. Men sizlar bilan Diser bo'ldim.